Nega siz ko'p pul topaman desiz, naborot kam pul topayapsiz? Vaqtim bo'sh bo'ladi degandingiz, vaqtingiz naborot band bo'lyapti. Va yaxshi ko'rgan narsam bilan shug'ullanaman degansiz, vabshe vaqtingiz yo'q yaxshi ko'rgan narsangiz bilan shug'ullanishga. Chunki siz supergeroysiz. Supergeroy. Ano, ko'rganmisizlar? Spider-Man. Kim ko'rgan Spider-Man'ni? Bitta o'zi butun dushmanlarni hammasini qirib tashlaydi. Rambo'ni ko'rganlar bormi? Bitta Rambo. Avtomat bilan hammani otib tashlaydi. Siz shunaqa supergeroysiz. Hamma narsani o'zingiz qilasiz. Nima uchun buni qilasiz? Sizning miyangizda bitta fikr o'rnashib bo'lgan. Kimni esda bor? Oldingi darsimizda biz aytdikki, bizning ishonchlar bizning harakatlarimizga ta'sir qiladi. Kimni esda bor? Sizning miyangizda shunday bir ishonch o'rnashib olganki, hozir kimdir agar shunaqa bo'layotgan bo'lsa, mendan ko'ra yaxshi bajara olmaydi degan ishonch bor. Kimda bor shunaqa ishonch? Bitta qo'l ko'taringlar. Mendan ko'ra yaxshi bajara olmaydi. Qanaqa bo'ladi bu fikr? Masalan, oyliklarni kim hali ham o'zi beradi? Bitta qo'l ko'taramiz. Xodimlarga oyliklarni o'zi sanab beradi. Nima bo'ladi? Hozir deydi, oylikni unga bersam, hozir kimnidir oyligini noto'g'ri beradi. Yo, o'zim berishim kerak, bu bo'lmaydi bu. Oyliklarni berib bo'lmaydi, o'zim berishim kerak. O'zi oladi. Yoki tovar, xomashyo, kim hali ham o'zi bozordan borib, xomashyolarni sotib oladi. Bitta qo'l ko'taramiz. Sizlarda qanaqa fikr bo'ladi? Hozir deydi, o'zim borsam, birinchi qo'llarni bilaman, o'sha yerdan olsam arzon olaman. Hozir bu ishmatga agar topshirsam shu ishni, boradi-da eng qimmat narxga oladi. Arzonlashtirishni ham bilmaydi, gaplashishni ham bilmaydi. Sразу naqdga oladi. O'sha uchun buni topshirib bo'lmaydi, o'zim qilaman. Kim hali ham uskunalari buzilsa, apparatlari buzilsa, uskunalari buzilsa, o'zi borib tuzatadi, bitta qo'l ko'taramiz. Berdim xuddi shu holat. Kimda bankga hali ham o'zi borib, platyojka, platyojkalar bilan shug'ullanib turibdi. Kim buxgalteriyasini o'zi yuritadi? Kim reklamalar tuzayotgan payt reklamani o'zi ko'rmasa bo'lmaydi, chunki u reklamani noto'g'ri tuzishlari mumkin. O'zi har bitta so'zlargacha ko'rish kerak. Kim telefonda klientlarga topshirib, mana klientlar bilan gaplashishni sotuvchiga topshirib bo'lmaydi, chunki topshirsangiz u o'z klientiga 1-2 marta topshirib ham ko'rgansiz, rasmiyatini chiqargan. O'sha uchun o'zingiz gaplashish kerak. Kimda shunaqa? Sizlar vabshe supergeroysizlar. Mana ana shu yerda. Mendan ko'ra yaxshi bajara olmaydi degan ishonch o'rnashib bo'lgan. Va bugungi bizni bu yaxshi emas bu. Supergeroy bu faqat kinolarda bo'ladi, multikda bo'ladi. Hayotda supergeroy bo'lishingiz bu yaxshi emas bu. Hayotda siz odamlarning qo'li bilan ishlash kerak. Agar ulkan narsalarni qilaman desangiz, buyuk kompaniya quraman desangiz, o'zingizni qo'lingiz bilan emas, odamlarning qo'li bilan qila olishingiz kerak. Va bu yerda yana bir muhim joyi bor, aytib o'tmoqchiman shu joyini. Nega bunaqa bo'ladi? Nega hamma narsani o'zingizni qo'lingiz bilan qilasiz? Qo'lingizda odam ko'p, o'tsa 50 ta, 70 ta odam bor. O'zingiz qilasiz. Nega? Chunki sizning miyangiz mana ishchining miyasi bor, biznes egasining miyasi bor. Ishchining miyasi hamma narsani ekonom qilishimiz kerak. Hamma narsani o'zim qilishim kerak degan ishonch turibdi bu yerda. Siz ham bir payt ishchi bo'lgansiz. O'shunaqa fikr bo'lgansiz. Lekin shunday bo'ldiki, siz transformatsiya qildingiz, biznes egasiga aylandingiz. O'zingiz biznes egasiga aylanishingiz bilan lekin miyangiz hali ham ishchini miyasi. O'sha uchun siz hamma narsani o'zim qilishim kerak degan fikrdasiz. Ishonmaysiz odamlarga. Topshirish uchun ishonch bo'lish kerak. 1-2 marta topshirgansiz, xato bo'lgan to'g'ri topshirishni bilmaysiz. Shuni natijasida o'zingiz qilishingizga majbursiz. Biz bugun qilishimiz kerak bo'lgan narsa birinchidan sizning fikringizni o'zgartiramiz. Odamlarga ishni topshirsa bo'ladi degan fikrga kelasiz. Xudo xolasa kelasiz. Ikkinchi, sizning qo'lingizga konkretni instrumentlarni beramiz. Qanday qilib ishni to'g'ri topshirishni? Ishni noto'g'ri topshirsangiz nima bo'ladi? Hamma sekretlaringizni o'rganadi, bir kuningizda shunday korxonangizdan chiqib ketadi-da, sizni bankrot holatga keltiradi. Noto'g'ri topshirsangiz. To'g'ri topshirish yo'llari bor, to'g'ri topshirishni o'rganamiz. Va shunday qilib ishlarni xodimlarga topshirib, ularni qo'li bilan qilishni o'rganamiz.